2022-2023 o'quv yilida Samarqand viloyati Paxtachi tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 47 ta umumiy o'rta ta'lim maktabi, 1 ta Barkamol avlod bolalar maktabi, 42 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 2 ta xususiy sherikchilik asosidagi maktabgacha ta'lim tashkiloti va 176 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyat ko'rsatib, o'quvchilarga ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Joriy yil 28 avgust kuni Paxtachi tumanining 1-chi umumiy ta'lim maktabida o'tkazilgan 2-chi ustozlar forumida ham ayni shu ta'lim maskanlarining faoliyati, yutuqlari va kamchiliklari tahlil qilindi. Forum doirasida tumanning barcha maktab va maktabgacha ta'lim muassasalari rahbarlari, bir qator faol o'qituvchilar, shuningdek tuman hokimi Muzaffar Hamdamov, tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi rahbari hamda mutasaddilari, ommaviy axborot vositalari ishtirok etishdi. Keyingi 2 yilda umumiy o'rta ta'lim maktablarida faoliyat ko'rsatayotgan oliy va birinchi toifali o'qituvchilar salmog'i 35%dan 43.8%ga ko'tarildi. Tadbir davomida shu kabi ko'rsatkichlar ham birma-bir eslanib, joriy yilda maktab bitiruvchilarining oliy ta'lim muassasalariga qamrov darajasi ham tahlil qilindi. Men Dilshod aka, mana sizning maktabingizda 11-sinfda 40 ta o'quvchi bor, to'g'rimi? 40 o'quvchidan 4 tasi rektorga bora olmaydi. O'sha nima uchun borilmas sababini o'rganasiz. Men o'ylayman, hammasi pulga borib taqaladi ko'pi. Oilaviy muhitga borib taqaladi. Agar puli bo'lsa, oilaviy muhit to'g'ri emas, u bilan ham shug'ullanamiz. Puli bo'lmasa, pulini qilib beramiz, ko'p qimmat emas-ku 1 yillik rektor. Eng zo'ri 2 milliondir, 2,5 milliondir. Nech pul eng zo'ri? 200 ming so'm, 2 million so'm bo'ladi 1 yilga. Forumda so'zga chiqqan tuman hokimi bitiruvchilari oliy ta'lim muassasalariga kirishda yuqori natijalarni qayd etayotgan maktab direktorlariga o'z minnatdorligini bildirdi. Shuningdek, faol o'qituvchilarni taqdirlash jarayonida keyingi sarhisobda eng yuqori natijalarni qayd etgan maktablar direktorlariga va faol o'qituvchilarga bir qator va'dalar berildi. Faqatgina natijalar eng yaxshilar qatorida bo'lishi kerakligi talab etilmoqda xolos. Bo'ldi, dam olishga. Tamom va salom. Turkiyaga jo'natamiz. Bo'ladimi? 70 ham hisob qo'yinglar. 70% bolasi maktabga kirdimi? Ikkita o'ziga turmush o'rtog'iga xohlagan odamni jo'rasi bilan boradimi? Dugonasi bilan boradimi? Yaxshi ko'rgani bilan boradimi? O'ylashi. Shu bilan bir qatorda 2023 yil 1 sentyabrdan boshlab har bir tumanda bittadan umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchilarni ikkita xorijiy til va bitta kasb hunarga o'rgatish amaliyotini tumanimizdagi 12 maktabida joriy etish rejasi ham aytib o'tildi. Men shu narsani bildimki, maktab poydevori boshlang'ich ta'lim. Mana shu poydevorni biz mustahkam olsak, mana shu poydevorni haqiqiy fidoyilari bo'lsak, maktabda kelajakda mana shu poydevorning devorini, poydevorning ustiga quriladigan g'ishtni yuqori sinf o'qituvchilari, ya'ni fan o'qituvchilari qo'yadi. Mana shu fan o'qituvchilarini ham sifat tarkibini, ya'ni ularning toifasini oshirib, bilimini oshirib oshirishga asosiy kuchni qaratsak, ular o'z ustida ishlasa, albatta maktabda yetarli darajada bilim sifati oshadi. Shuningdek, o'quv yili boshidan tumandagi barcha maktablarning ichki sharoitidan kelib chiqqan holda o'quvchilarning qiziqishlarini inobatga olib, ikkita xorijiy til, nemis tili va ingliz tili o'rgatilishi hamda IT sohasi, sartaroshlik, tikuvchilik, qandolatchilik, navoiychilik, payvandchilik kabi kasblar ochilishi rejalashtirilayotgani ham ta'kidlandi. Jamolbek Salomov, Madina Erkinova, Muhim 24.uz sayti uchun tayyorlandi.